Assalomu alaykum, hurmatli pensionerlar, opa-singillar va aka-ukalar. Bugun men sizlarga juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Iyul oyida pul olishni kechiktirib qo'ymaslik uchun pensionerlar ulgurib bajarishi kerak bo'lgan 5 ta ish haqida gaplashamiz. Bu ma'lumot har bir pensionerga tegishli bo'lishi mumkin, chunki kichkina hujjatdagi xato, bank kartasidagi muammo yoki vaqtida berilmagan ariza tufayli odam o'ziga tegishli pulni kechroq olishi, ayrim hollarda esa umuman ortiqcha ovora bo'lishi mumkin. Men sizdan iltimos qilaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling. Videoga like bosing. Chunki bu yerda men oddiy gap emas, amalda pulingizga ta'sir qiladigan oila byudjetiga taalluqli masalalarni tushuntiryapman. Ayniqsa iyul oyida ayrim to'lovlar, qayta hisob-kitoblar, bank kartalari, ijtimoiy yordamlar va hujjatlarni yangilash bo'yicha e'tiborli bo'lish kerak. Avvallari ko'pchilik pensionerlar pensiya masalasida juda oddiy tartibga o'rganib qolgan edi. Oy keladi, pensiya keladi. Odam bankdan yoki pochtadan pulini oladi. Hujjatlarni kamdan-kam tekshirtiradi. Telefon raqamiga e'tibor bermaydi. Bank kartasining muddati tugayaptimi, yo'qmi? Buni ham ko'pchilik oxirgi paytda bilib qoladi. Lekin hozirgi tartiblar borgan sari raqamli bo'lib boryapti. Ma'lumotlar elektron bazalarda solishtiriladi. Yashash manzili, pasport yoki ID karta, bank hisob raqami, telefon raqami, oilaviy holat, nogironlik guruhi, ishlayotgan yoki ishlamayotganligi kabi ma'lumotlar turli tizimlarda ko'rinadi. Shuning uchun men har doim aytaman. Pensioner odam faqat pensiya kunini kutib o'tirmasligi kerak. Ayniqsa iyul oyida yilning ikkinchi yarmi boshlangani uchun ko'p joylarda ma'lumotlar qayta tekshiriladi. Ayrim bank kartalarining muddati tugaydi. Subsidiya yoki moddiy yordam bo'yicha arizalar yangilanadi. Davolanish, sanatoriy, dori darmon, kommunal imtiyozlar kabi masalalarda navbat va hujjat ishlari boshlanadi yoki davom etadi. Agar siz shu jarayonlarni vaqtida tekshirib qo'ysangiz, pulingiz kechikmaydi, arzangiz qaytmaydi. Ortiqcha idora yurmay qolasiz. Eng birinchi qilinadigan ish bu pensiya tushadigan bank kartangizni tekshirish. Men buni eng boshiga qo'yapman. Chunki pul keladigan yo'l to'g'ri bo'lmasa, sizga tayinlangan pul bor bo'lsa ham uni olish qiyinlashadi. Kartaning muddati tugagan bo'lishi mumkin. Karta bloklangan bo'lishi mumkin. PIN kod unutilgan bo'lishi mumkin. Telefon raqami boshqa odam nomiga o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Bank ilovasida yoki SMS xabarnomada muammo bo'lishi mumkin. Masalan, bir pensioner ayolni olaylik. Uning pensiyasi har oy 1.500.000 so'm tushadi. Karta muddati iyun oxirida tugagan, lekin u buni bilmagan. Iyulda pensiya hisoblangan, lekin karta orqali yechib ola olmagan. Bankka borsa, yangi karta chiqarish kerak deyshadi. Yangi kartani chiqarish, uni faollashtirish, ayrim hollarda pensiya hisobini yangi kartaga bog'lash bir necha kun vaqt oladi. Natijada odam o'z pulini vaqtida ola olmay, dori olishni kechiktiradi. Kommunal to'lovni kech to'laydi yoki farzandidan qarz so'rashga majbur bo'ladi. Yana bir misol, pensioner aka kartani ishlatmaydi. Pulni doim bankomatdan nevarasi yechib beradi. Telefon raqami ham nevarasining nomida. Keyin raqam yo'qoladi yoki sim karta almashtiriladi. Bankdan tasdiqlash kodi kelmaydi. Karta bo'yicha amal bajarib bo'lmaydi. Bu yerda muammo pensiya tayinlanmaganda emas, muammo pul olish mexanizmida. Shuning uchun iyul oyida albatta bankka boring yoki ishonchli bank xodimidan tekshirtiring. Kartangizning muddati qachon tugaydi? Hisob raqamingiz faolmi? Karta bloklanmaganmi? SMS xabarnoma qaysi telefon raqamiga ulangan? Plastik karta egasi sifatida ma'lumotlaringiz to'g'rimi? Agar siz pensiyani pochta orqali olsangiz ham baribir yashash manzilingiz va oluvchi ma'lumotlaringiz to'g'ri ekanini tekshirib qo'ying. Chunki manzil o'zgargan. Vaqtincha boshqa joyda yashayotgan yoki hujjatdagi ko'cha nomi yangilangan bo'lsa, to'lov yetkazishda chalkashlik bo'lishi mumkin. Men maslahat beraman. Kartangizni, pasport yoki ID kartangizni, telefoningizni olib bankka boring va bitta savolni aniq bering. Mening pensiya tushadigan hisobimda iyul oyida pul olishga xalaqit beradigan muammo yo'qmi? Mana shu savol ko'p narsani oldindan ochib beradi. Ikkinchi muhim ish bu pensiya miqdorini tekshirish. Ko'pchilik pensionerlar qancha tushsa shuncha ekan deb o'ylaydi. Lekin amalda pensiya miqdoriga ta'sir qiladigan omillar ko'p. Ish staji, ish haqi bo'yicha ma'lumotlar, nogironlik holati, boquvchisini yo'qotganlik, yoshga doir pensiya ustamalar, ishlayotgan pensioner maqomi, hujjatlarda keyin topilgan ma'lumotlar. Ayrim odamlar arxivdan qo'shimcha
ish staji haqidagi ma'lumotnomani olib keladi. Lekin uni topshirmaydi. Ayrimlar esa topshirgan bo'lsa ham qayta hisob kitob qilinganmi, yo'qmi tekshirib ko'rmaydi. Masalan, bir pensioner aka 25 yil ish staji bilan pensiyaga chiqqan. Keyin eski korxonadan yana 5 yil ishlagani bo'yicha arxiv ma'lumotnomasi topildi. Agar bu ma'lumot tegishli tartibda taqdim etilsa va tasdiqlansa, pensiya qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Albatta, hamma holatda ham katta oshish bo'ladi deb aytib bo'lmaydi. Lekin oyiga 1,5 ming so'm, 1,5 ming so'm yoki 2,5 ming so'm farq bo'lsa ham, bu yil davomida sezilarli pul bo'ladi. Oyiga 1,5 ming so'm farq bir yilda 1 million 800 ming so'm degani. Pensioner odam uchun bu dori-darmon, oziq-ovqat yoki kommunal to'lovga katta yordam. Yana bir holat. Pensioner ayol turmush o'rtog'i vafot etganidan keyin boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha qanday huquqlari borligini bilmaydi. U o'z pensiyasini olib yuradi, lekin ayrim hollarda oila tarkibi marhumning ish staji va boshqa shartlarga qarab qo'shimcha masalalarni o'rganish kerak bo'ladi. Men bu yerda hamma odamga albatta pul qo'shiladi demayman. Lekin tekshirtirmasangiz sizga tegishli imkoniyat bor yo'qligini bilmaysiz. Iyul oyida nima qilish kerak? Tuman yoki shahar pensiya bo'limiga boring. O'zingiz bilan ID karta yoki pasport, pensiya guvohnomasi bo'lsa uni. Mehnat daftarchasi nusxasi yoki arxiv ma'lumotlari, ish haqi bo'yicha eski ma'lumotnomalar bo'lsa shularni oling. Mutaxassisga aniq ayting. Mening pensiya miqdorim to'g'ri hisoblanganmi? Qo'shimcha staj yoki hujjat asosida qayta hisoblashga asos bormi? Agar og'zaki javob bilan cheklanmoqchi bo'lishsa, siz xotirjam tarzda yozma ariza berishni so'rashingiz mumkin. Arizada familiya, ism, sharif, yashash manzili, telefon raqami, pensiya turi va pensiya miqdorini qayta tekshirish hamda mavjud hujjatlar asosida qayta hisoblash imkoniyatini ko'rib chiqishingizni so'rayman degan mazmundagi jumla bo'lishi yetarli. 3-ish. Ijtimoiy yordam, nafaqa va mahalla orqali beriladigan qo'shimcha pullarni so'rab bilish 3-ish ko'pchilik e'tibor bermaydigan, lekin juda muhim yo'nalish. Pensiyadan tashqari berilishi mumkin bo'lgan ijtimoiy yordamlar. Hamma pensioner ham bir xil holatda emas. Kimdir yolg'iz yashaydi, kimdir nogironligi bor, kimdir qimmat dori ichadi, kimdir farzandlaridan yordam olmaydi, kimdir ijara uyda turadi, kimdir kommunal to'lovlarni zo'rg'a yopadi. Shunday vaziyatlarda mahalla ijtimoiy xizmat, tibbiyot muassasasi yoki tegishli idoralar orqali moddiy yordam, dori-darmon, oziq-ovqat parvarish xizmati, reabilitatsiya vositalari yoki boshqa ko'mak turlari bo'yicha murojaat qilish mumkin. Masalan, yolg'iz yashovchi 72 yoshli ona oyiga 1 million 200 ming so'm pensiya oladi. Uning qon bosimi, yurak dorilari, qand kasalligi bo'yicha dorilari bor. Har oy doriga 400 ming so'm, kommunal to'lovga 2,5 ming so'm, oziq-ovqatga qolgan pul ketadi. Bunday odam men pensiya olyapman, demak menga yordam berilmaydi deb o'ylamasligi kerak. Pensiya olishning o'zi har doim qo'shimcha yordamga to'sqinlik qilmaydi. Asosiy masala oilaviy sharoit, daromad, sog'liq, parvarishga muhtojlik, mahalladagi ro'yxatlar va belgilangan mezonlarda. Yana bir misol. Pensioner ota nogironlik aravachasiga muhtoj, lekin oilasi buni faqat sotib olish kerak deb o'ylaydi. Amalda ayrim reabilitatsiya vositalari, eshitish apparati, protez ortopediya buyumlari, sanatoriy yo'llanmasi kabi masalalar tibbiy xulosa va tegishli yo'nalish asosida ko'rib chiqilishi mumkin. Bu pul bevosita qo'lga berilmasligi mumkin, lekin xarajatni kamaytiradi. Xarajat kamayishi ham aslida oilaning qo'lida pul qolishi degani. Iyul oyida mahallaga boring. Mahalla raisi yoki xotin-qizlar faoli, hokim yordamchisi, ijtimoiy xodim bilan gaplashing. Men maslahat beradigan savollar juda aniq. Men pensionerman, sharoitim mana bunday. Menga moddiy yordam, oziq-ovqat yordami, dori-darmon bo'yicha ko'mak yoki parvarish xizmati olish imkoniyati bormi? Borganingizda faqat menga pul bering deb emas. Vaziyatingizni hujjat bilan tushuntiring. Tibbiy ma'lumotnoma, retseptlar, dorixona cheklarini, kommunal to'lov kvitantsiyalarini, oila tarkibi haqida ma'lumotni, farzandlar boshqa joyda yashashi yoki yordam bera olmasligi haqidagi holatlarni tayyorlab qo'ying. Ariza yozganda ham umumiy emas, aniq yozing. Sog'lig'im sababli doimiy dori-darmonga muhtojman. Pensiya miqdorim kundalik xarajatlarimni qoplashga yetmayapti. Moddiy yordam masalasini ko'rib chiqishingizni so'rayman. 4-ish. Pasport, ID karta, ro'yxatdan o'tgan manzil va telefon raqamini yangilash.
To'rtinchi ish bir qarashda pulga aloqasi yo'qdek ko'rinadi, lekin amalda pul olishga bevosita ta'sir qiladi. Bu shaxsni tasdiqlovchi hujjatlar, ro'yxatdan o'tgan manzil va aloqa ma'lumotlari, agar ID karta muddati, pasport ma'lumotlari, yashash manzili yoki telefon raqami bazalarida noto'g'ri bo'lsa, pensiya, nafaqa, bank operatsiyasi, ijtimoiy yordam, sanatoriy yo'llanmasi yoki boshqa to'lovlarda kechikish bo'lishi mumkin. Oddiy misol, pensioner ko'chib ketgan, lekin eski manzilda ro'yxatda qolgan. Mahalladagi ijtimoiy yordam bo'yicha ro'yxat eski manzil orqali yuradi. U yangi joyda yashaydi, lekin yordam bo'yicha xabar eski mahallaga ketadi. Yoki bankdagi telefon raqami eski raqam bo'lib qolgan. SMS xabar kelmaydi. Bank xodimi bog'lana olmaydi yoki ID karta almashtirilgan. Lekin bankda eski pasport seriyasi turibdi. Bunday mayda ko'ringan tafovutlar odamni eng kerakli paytda to'xtatib qo'yadi. Men ko'p marta shuni ko'rganman. Pensioner bankka boradi, pulimni ber deydi. Bank esa ma'lumotni yangilash kerak deydi. Pensioner buni bank pul bermayapti deb tushunadi. Aslida bank shaxsni aniqlash, hujjatni tekshirishi, hisob egasi aynan shu odam ekaniga ishonch hosil qilishi kerak. Bu tartib odamning pulini begona odam olib ketmasligi uchun ham kerak. Shuning uchun hujjatni yangilashni ortiqcha ovora deb emas, o'z pulingizni himoya qilish deb biling. Iyul oyida tekshiring. ID kartangiz yoki pasportingiz amaldami? Familiya yoki ismda xato yo'qmi? Tug'ilgan sana to'g'rimi? Yashash manzilingiz hozirgi holatga mosmi? Bankdagi telefon raqamingiz o'zingiz ishlatayotgan raqammi? Agar telefoningizni farzandingiz yoki nevarangiz ishlatsa ham, bank va ijtimoiy idoralar bilan bog'lanish uchun sizga doimiy yetib boradigan raqam bo'lishi kerak. Agar o'zingiz telefon ishlatmasangiz, ishonchli yaqin qarindoshingiz raqamini ko'rsating, lekin buni hujjatlarda tartibli rasmiylashtiring. Muhimi xabarlar yo'qolib ketmasin. 5-ish juda nozik, lekin pulga eng tez ta'sir qiladigan masala. Pensiyadan ushlab qolishlar, qarzdorliklar, sud yoki ijro hujjatlari, aliment, kredit, kommunal qarz yoki boshqa majburiyatlar. Ba'zan pensioner odam pensiyasi kamayib tushganini ko'rib hayron qoladi. Nega bo'y kam keldi? deb bankka boradi. Bank esa bizga qancha tutsa shuni berdik deydi. Pensiya bo'limi ushlab qolish bor deydi. Shundan keyin odam sababini qidirishni boshlaydi. Masalan, pensioner aka bir vaqtlar kreditga kafil bo'lgan, asosiy qarzdor to'lamagan, masalan ijroga o'tgan. Keyin pensiyadan ma'lum miqdorda ushlab qolish boshlanadi. Pensioner buni oldindan bilmagan bo'lishi mumkin. Yoki kommunal qarz bo'yicha sud buyrug'i chiqqan bo'lishi mumkin. Yoki avval ortiqcha to'langan summa qaytarilishi kerak deb hisoblangan bo'lishi mumkin. Har bir holatda odamning huquqi bor. Sababini bilish, hujjatni ko'rish, hisob kitobni tekshirish, agar xato bo'lsa e'tiroz bildirish. Bu yerda muhim noziklik bor. Ushlab qolishlar qonuniy chegaradan oshmasligi kerak, lekin aniq holatga qarab tartib farq qilishi mumkin. Shuning uchun men hech kimga o'zingizcha bahslashib pulni talab qiling demayman. Men aytadigan to'g'ri yo'l. Yozma ma'lumot so'rang. Pensiya bo'limidan yoki tegishli tashkilot pensiyamdan qaysi asosga ko'ra, qancha miqdorda va qaysi muddatga ushlab qolinmoqda deb so'rang. Agar ijro hujjati bo'lsa, ijro organidan nusxa yoki ma'lumot oling. Agar kredit bo'lsa, bankdan qarz qoldig'i va ushlab qolish grafikini so'rang. Agar kommunal to'lov bo'lsa, hisob kitobni tekshirtiring. Real hayotda shunday bo'ladi. Odam oyga 1 million 600 ming so'm pensiyasi olardi. Iyulda 1 million 200 ming so'm tushdi. Farq 300 ming so'm. Agar u sababini so'ramasa, bir necha oy davomida tushunmay yuradi. 4 oyda bu 1 million 400 ming so'm bo'ladi. Balki hammasi qonuniydir. Balki xato hisoblangandir. Balki qarz allaqachon yopilgan, lekin ma'lumot yangilanmagandir. Tekshirmasangiz buni bilmaysiz. Shuning uchun iyul oyida pensiya tushgan kuningizdan keyin summa oldingi oylarga nisbatan o'zgargan bo'lsa, darhol sababini aniqlang. Endi men kimlar bu 5 ta ishga ayniqsa jiddiy qarash kerakligini alohida tushuntiraman. Birinchidan, yolg'iz yashovchi pensionerlar. Chunki ular ko'pincha xabarni kech eshitadi, hujjatga o'zi yuguradi, yordam so'rashga tortinadi. Ikkinchidan, nogironligi bor yoki doimiy davolanishga muhtoj pensionerlar. Ularda dori, tibbiy ko'rik, reabilitatsiya, parvarish xizmati kabi xarajatlar ko'p bo'ladi. Uchinchidan, pensiyasini bank kartasi orqali oladigan. Lekin kartadan o'zi foydalanmaydigan odamlar. Bu yerda karta muddati, PIN kod, SMS, ishonchnoma masalalari ko'p muammo tug'diradi. To'rtinchidan, yaqinda ko'chib o'tgan,
pasport yoki ID kartasini almashtirgan va telefon raqamini o'zgartirgan pensionerlar. Bunday o'zgarishlar bazalarda ham yangilanishi kerak. 5-dan ishlayotgan pensionerlar ham e'tiborli bo'lishi kerak. Chunki ish joyi daromad soliq ma'lumotlari pensiya turi va boshqa holatlar ayrim to'lovlarga ta'sir qilishi mumkin. 6-dan yaqinda turmush o'rtog'i vafot etgan yoki oilaviy holati o'zgargan odamlar. Bunday vaziyatlarda hujjatlarni tartibga keltirish, meros, bank hisoblari boquvchisini yo'qotganlik, ijtimoiy yordam masalalarini vaqtida so'rab bilish kerak. Kimlar kamroq xavotir olsa bo'ladi. Agar sizning kartangiz yangi bo'lsa, pensiya har oy bir xil va vaqtida tushayotgan bo'lsa, hujjatlaringiz yangilangan bo'lsa, manzilingiz o'zgarmagan bo'lsa, qarzdorlik bo'lmasa, ijtimoiy yordam bo'yicha ariza topshirish zarurati bo'lmasa, sizda katta muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin men baribir kamida bir marta tekshirib qo'yishni maslahat beraman. Chunki tekshirishga yarim kun ketadi. Muammo chiqsa esa uni hal qilishga haftalar ketishi mumkin. Endi juda muhim nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi noziklik. Hamma maslahat ham hamma odamga bir xil qo'llanmaydi. Pensiya turi, hudud, bank, oilaviy holat, sog'liq holati, oldingi hujjatlar har xil bo'ladi. Shuning uchun eshitgan gapni darhol yakuniy haqiqat deb qabul qilmang. Men ekspert sifatida yo'nalish beraman. Lekin siz o'z holatingiz bo'yicha tegishli idoradan aniq javob olishingiz kerak. Ikkinchi noziklik, og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Mahallada, bankda yoki idorada sizga tegmaydi. Bo'lmaydi. Keyin keling deyishlari mumkin. Ba'zan bu to'g'ri bo'ladi. Ba'zan esa xodim vaziyatni to'liq tekshirmagan bo'ladi. Agar masala pulingizga taalluqli bo'lsa, yozma ariza bering yoki hech bo'lmaganda qabul qilingan arizaning raqamini, sanasini yozib oling. Ariza nusxasida qabul qilingan belgi bo'lsa, undan ham yaxshi. Bu janjal qilish uchun emas, tartib uchun kerak. Uchinchi noziklik. Ishonchnoma masalasiga ehtiyot bo'ling. Ba'zi pensionerlar pulni farzandi, qarindoshi yoki qo'shnisi orqali oldiradi. Agar odam yura olmasa bu tushunarli. Lekin ishonchnoma kimga berilgan, qancha muddatga berilgan? Faqat pensiya olishgami yoki boshqa bank amallarigami? Buni aniq biling. Hech qachon tushunmasdan keng vakolatli hujjatga imzo qo'ymang. Agar ishonchnoma kerak bo'lsa, notarius yoki vakolatli joyda mazmunini o'qiting. Tushuntirib berishlarini so'rang. Pulingizni oladigan odam haqiqatan ham ishonchli bo'lishi kerak. 4-noziklik, firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Hozir pensiyangizni oshirib beramiz. Iyulda qo'shimcha pul chiqdi. Karta raqamingizni ayting, SMS kodni ayting. Oldin xizmat haqi to'lang degan aldovlar uchraydi. Men qat'iy aytaman. Bank kartangizning to'liq ma'lumotlarini, PIN kodini, SMS kodini hech kimga aytmang. Pensiya yoki ijtimoiy yordam masalasi rasmiy idora, bank, mahalla, Maytaqov.uz kabi rasmiy kanallar orqali ko'riladi. Begona odam telefon qilib kod so'rasa, bu yordam emas, xavf. 5-noziklik, arizani kechiktirmang. Ko'p to'lovlar bo'yicha ariza bergan kundan, hujjat to'liq topshirilgan kundan yoki qaror chiqqan kundan boshlab hisoblash bo'lishi mumkin. Siz men buni 3 oy oldin bilgan edim deb aytishingiz mumkin. Lekin rasmiy ariza bugun topshirilsa, hisob bugundan yurishi ehtimoli bor. Shuning uchun iyul oyida ulgurish degani faqat eshitib qo'yish emas, amalda borish, so'rash, hujjat topshirish, raqam olish, javobni kutish degani. Endi men sizga aniq reja beraman. Birinchi qadam, bugun yoki ertaga hujjatlaringizni bir joyga yig'ing. ID karta yoki pasport, pensiya guvohnomasi bo'lsa, bank kartasi, telefon raqami, mehnat daftarchasi nusxasi, eski ish joylaridan ma'lumotnomalar, tibbiy hujjatlar, dori retseptlari, kommunal to'lov kvitansiyalari, qarzdorlik bo'yicha xatlar bo'lsa, hammasini alohida papkaga soling. Hujjatsiz borsangiz, sizga hujjat olib keling deyishadi va yana vaqt ketadi. Ikkinchi qadam, bankka boring. Kartangiz muddatini, hisob faol yoki faol emasligini, SMS xabarnoma raqamini, karta bloklanmaganini tekshirtiring. Agar karta muddati tugayotgan bo'lsa, yangisini oldindan rasmiylashtiring. Agar telefon raqamingiz o'zgargan bo'lsa, darhol yangilang. Agar bankomatdan pul yechishda qiynalsangiz, bank xodimidan tushuntirib berishni so'rang. Lekin PIN kodni hech kimga aytmang. 3-qadam, pensiya bo'limiga murojaat qiling. Pensiya miqdoringiz qayta hisoblash imkoniyati, qo'shimcha staj, ustamalar, ushlab qolishlar bor yo'qligini so'rang. Og'zaki javob yetarli bo'lmasa, yozma ariza bering. Arizada aniq yozing, masalan, pensiya miqdorimni va mavjud hujjatlar asosida qayta hisoblash imkoniyatini tekshirib berishingizni so'rayman. Agar pensiyadan ushlab qolinayotgan bo'lsa,
ushlab qolish asosi, miqdori va muddat haqida yozma ma'lumot berishingizni so'rayman deb yozing. 4-qadam. Mahallaga boring. Sharoitingizni yashirmang. Men yordamga muhtojmanmi, yo'qmi? Buni ko'rib bering deb aniq murojaat qiling. Agar sog'lig'ingiz yomon bo'lsa, tibbiy hujjatlarni ko'rsating. Agar yolg'iz yashasangiz, buni ayting. Agar dori xarajati ko'p bo'lsa, chek va retseptlarni olib boring. Moddiy yordam, oziq-ovqat yordami, parvarish xizmati, sanatoriy yoki boshqa ijtimoiy ko'maklar bo'yicha tartibni so'rang. 5-qadam, qarzdorlik va ushlab qolishlarni tekshiring. Pensiya oldingi oyga nisbatan kam tushsa, jim qolmang. Avval bankdan tushgan summani aniqlang, keyin pensiya bo'limidan hisob-kitobni so'rang. Zarur bo'lsa ijro organi yoki kredit bergan bankdan ma'lumot oling. Agar xato bo'lsa, yozma e'tiroz bering. Agar qarz haqiqatan bo'lsa, to'lov grafikini tushunib oling. Qarz qachon tugashini bilib qo'ying. 6-amaliy maslahat ham bor. Barcha murojaatlaringiz sanasini daftar qilib yozib boring. Qaysi kuni bankka bordingiz? Kim bilan gaplashdingiz? Qaysi ariza raqami berildi? Qachon javob kutyapsiz? Hammasini yozing. Pensioner odam ko'p idoraga borsa, gaplar aralashib ketadi. Daftar esa sizga tartib beradi. Farzandingiz yoki yaqin odamingiz yordam bersa ham hammasini yozib boring. Chunki pul sizniki, huquq sizniki, javobni bilish ham sizning manfaatlaringizga xizmat qiladi. Demak, iyul oyida pensionerlar pul olishni kechiktirmaslik va o'zlariga tegishli imkoniyatlarni boy bermaslik uchun 5 ta asosiy ishni bajarishi kerak. Bank kartasi va hisob raqamini tekshirish, pensiya miqdori va qayta hisob-kitob imkoniyatini aniqlash, mahalla va ijtimoiy yordamlar bo'yicha murojaat qilish, hujjatlar hamda telefon raqamini yangilash, qarzdorlik va ushlab qolishlarni tekshirish. Bu ishlar oddiy ko'rinadi. Lekin aynan shu oddiy ishlar ko'p odamning pulini vaqtida olishiga, ortiqcha ovora bo'lmasligiga va o'z huquqini himoya qilishiga yordam beradi. Men sizga shuni maslahat beraman. Iyul oyi tugashini kutmang. Bugundan hujjatlaringizni yig'ing, kartangizni tekshiring, kerakli joyga boring, savolingizni aniq bering. Agar siz o'zingiz buni qila olmasangiz, farzandingiz, nevarangiz yoki ishonchli yaqin odamingizdan yordam so'rang. Lekin hech qachon hujjat va karta ma'lumotlarini begona odamga bermang. Sizning fikringiz men uchun muhim. Izohlarda yozing. Sizda pensiya kechikishi, karta muddati tugashi, qayta hisob-kitob yoki mahalla yordami bo'yicha muammo bo'lganmi? Boshqa pensionerlar ham tajribangizdan foyda olishi mumkin. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumot biror insonning iyul oyida o'z pulini vaqtida olishga yordam berishi mumkin.